Qildirib bo'lmaydi, ichadi bu. Sardor. Hali bormi ichadi bu? Sardor, Sardor. Biznes qasam ichdi bu. Ado bo'ldim onasinizga, tamom bo'ldim kuchiga oldi mani. Nima Mana uchun? shu kunta bilan hamma yo'g'i pizdes qilib yurish qilyapsan. San burgutmisan, ikkita bitta qanotiga yurish qilaman man san kuntani. Ey, Man san qilaman man sani. Ali bana qizlarga padarka pizes uryapti, shuni ko'rib olib, bilad, nimaga Bunga men bila. urmayapsan deyapti. Konvoy qilib haydayapsan-ku, kunta bilan sherlarni. Kerimga urush qilyapsanmi buncha konvoy qilib? To'rtta beshtani haydash qilyapsan. Manga kelish qilasan, bittani urush qilasan. Xudodan qo'rq, Kunte sanga ham bitta TikTok, ikkita she'r urdi, pidaras. Yigitlar biz Konvoy bir, bir qilib haydab. yigitlar biz bir aylanaylik. Gaplashganimizdan xursandmiz. Yo'llangiz Hozir zapravka qilaman, bitta-bitta she'r mandan sizlarga. Iye, ana. Rahmat, jigarim, rahmat. Bir aylanaylik qani, kelamiz. Sevsa seni, sevsa seni. Ana. Agar, Agar sen- sen bor, agar sega seni, agar sega seni. Ey, Ma Aziz bilan sunnat, uchrashaymi? sunnat, sunnat, sunnat gapni eshit, sunnat gapni eshit. Hozir yo'lga chiqib kelasan, polni usti forma одежда, bitta sherash, polni moshin salon kelib ketishas, shakar guftorlik, chivas, pivas, hammasi hamma. Voy billah. Ushanlarga bor, agar sega seni, agar sega seni. Albatta. Ha, albatta. Hozir yo'lga chiqish qilaman. Chiqish qilaman, tamom. Ye, Efirda o'chirishga Ma- chiqishdi. ye. Ha, bitta bir partiya Aziz bilan birontasini kusiga siqish qilay, man bitta vag'i qilish qilsin. Bunaqasidan vag'i. Ha? Ha? Ha, Kunte sanki she'rda vag'ir qilamiz. Ye. Polo, polo originalidan, polo originalidan, polo originalidan. Bo'ladimi? Ana. Ha, bitta vag'i haydash kerak. Vag'ini Vag'i. o'zi bo'lish qilaman. Vag'ini. Bitta vag'irga ketdi. Ye. San gandon ekansan nahu, san ko'd ekan Aziz. San Siqildi kudda ekansan. ekansan. Qaysidir bitta Men emas, Ali bani qo'shyapti. Ali bana Mani qo'shganiga so'kyapti. qo'tag'im. E, man Men qo'shganim yo'q, qo'shganim yo'q. Xudodan qo'rq, Aziz, man qo'shganim yo'q, Jo'rajon. Qaytdan. Kudda ekansan Aziz. Ko'd ekansan qo'sh- Aziz. Men ham, men ham qo'sh. Sevinch bilan so'rashibman deb keldi-da bu ham. Men. Ey! Mayli, bitta bostiraylik. Masachi. Tu mana juram Ha. ku, mana man kelib o'yin ku tu. Assalom mana. Assalom. Sevsa seni, sevsa seni. Kadam. Kadam. Kadam tuyam kunkani. Vay, Sardor kunda tu avayki mujik tu ku tu inxil nakuna ku. Aha. Bor o'shalarga bor, sevga seni. Bor uşaklarga bor, sega seni, yevxonani beni istedin. İstiklal! Dunyo boshi bu! Istiklal! Xujanskiy. Damishli. Ha, Ali bana mani sotib olishga pulingiz yetmadi, Sevinchni sotib olishga pulingiz yetibdi-da streamga. Ye. Ye. Ben ham sotilganim yo'q. Manga 2000 ga chiqib berasanmi dedi-da, man chiqib 2000 ga nima qilmadi-da. Tekinga keldingmi? Bilasiz. Tekinga streamga chiqdim. Do'stona, do'stona, beminnat mehmon. Beminnat mehmonman. Pulga yurmayman. Navruz biza ovqat olib keldilar. Men ham bir sevinch, ey, men Nigina bilan chiqib beraman. Nigina bilan streamingizga chiqib beraman. Yo yo Nigina yo, yo, ikkovimiz. man bolalar bilan chiqmayman, juda hurmatimga to'g'ri kelmaydi. Ayollar bilan chiqasan. Sunnat, sunnat tez ket shivas ichamiz. Sani hurmatingni ko'ttiga sikay, hurmatingni ko'ttiga sikay. Ey, Nigiga, Nigiga og'irlik qilib ketdi efir. Nigiga WhatsAppga og'irlik chiqish qilib qildi. ketdi. WhatsAppga chiqish qildi, WhatsAppga, WhatsAppga Ha, chiqish qildi. Hozir. Ey, hurmatingni ko'ttiga sikay deysanmi bilan? Keldim, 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 mana mana. Nima gapirasizlar? Sevinch. Sani nima? Nega? Nega sani nimanga to'g'ri kelish qilmaydi? Sani nimanga? Hurmatimga to'g'ri kelmaydi. E, hurmatingni ko'ttiga sikayman, E, sani hurmatingni. mana og'zingga sikaman hozir. Og'zingga sikaman hozir. Nima bilan? Ali mana давай strimga pul to'lashga pulim yetib boraman. Bo'lmasa men tekinga bormayman, уровень im bor. Oy, bismillah. Блядь, уровень i. Sunnat уровень i bor ekan, уровень i. Уровень inga, уровень eshikka bo'lish qiladi, derazaga E, bo'lish dahanatmi qiladi, menga odam mana. Dahanatmi men? Alo. Alo. Ha, chiqaman. O chiqoldi, bu chiqoldi, bu chiqoldi o'rtasiga. Sveta Ga qanchada boraman? Ha. E, Bo'ldi. Sevinch, Man kelsin, bu profili tayyorman. bilan kelsin, Sevinch. Ustingiz pachkam kelsam. Profili bilan kelsin Sevinchga. Ali Banat, Oybekda Berib qo'yamiz. Sevinch och. Yo'q, och, mana yoqdan bitta och. Qani profiling? Ochaymi? Ha, efir och. Ha, och, och. Sevinch. Qarang. Nima gaplar, Sevinch? O'zingda nima gap, negi? Manda tinch, hamma gap sanda-yu. Yaxshi pul qilyaptimi? TikTokka o'tmoqchiman mana. Battle qilib o'tiraman. Yaxshi pul topasizlarmi? O'zi bitta san Ha. qoluvding TikTokka kirmaganmilar. Mana eshit, Sevinch. Sevinch, Sevinch, sen mana eshitgin. Sen mana eshitgin. Уже Sevinch, Sevinch, sen mana eshitgin. Уже sanga bu yo'l berish qilmayapti. Buni donatkorni, подарка chilarni o'lish qilasan deb bu shuganiga tushish qildi buni kuchiga. E, kelmaydi, nag'meshnosa tu chigisi. Tu chigisi, man ko'cha megashdagi do'xtarman. Man kiya kiyibdagisi nag'medaman. Tu вообще xapshib. Tu mana Ay, namedoni. o'zbekcha gapiring, o'zbekcha gapiring. Yarim soat, 2 soat ishlanima bovar nakun tu. E, e, e. Sevinch, Ha. men seni o'zim panohimga olaman, jonim, bo'g'ilma. Man O'zim o'zi panoh. hamma tanishim u, nima? Hamma bor. TikTokda man tanimagan odam yo'q. Sardor, Ey, Sardor, ani tappay Sardor bor-u, ozgina yaxshi gapirsang o'zi ko'tarib oladi seni. I, manga kimdir Hadi. ko'tarish shart emas mani. Man ko'tarib berishim mumkin xohlasang Instagramda sani. Voy, man Jalabskiy yo'nalishda ko'tarilganimdan ko'ra mana shu yo'nalishimda ko'tarilganim yaxshi. To'g'rimi? San Sevinch xafa bo'lma, san qachon qarama? Tashvish oldilardi, putingni, putingni Man gil qilganini. sanga o'xshab San mana bunaqa chiqasan, Sevinch xafa bo'lma. To'kib o'tirib Sani turib ko'kragim ochib mana bunaqa Instagramdagi ishlar qilmayman, u battle uchun. E, tezroq Yana o'zlariga Instagramdagi urushib ketar yo'nalishing qo'ylar. To'xtang, to'xtang, Eshitinglar. Instagramdagi yo'nalishi Bitta подарка uchun o'tirib turmayman. Bugun Ha, bitta подарка uchun o'tirib turmayman. Gil qilib berdilar. Mana Gulnoza bank kundini katta qilib gil qilib berdilar. Zaten pulim bor, qildiraman. Pulim bor, pulim bor, qildiraman. Похуй emasmi? Sandan ko'p pulim нахуй. O'tkazib turg'izaman. Bular bular 300 dollarga chiqadigan E, gandon, am. Bular bularni 300 dollarga siqishib To'g'ri borib qo'yaman. Bular bularni 300 dollarga zo'rg'a siqishtirib ketasan hindlar bilan qo'ygin. Jangi jangi. Qo'y Sevinch birovlarni aybini ochgan. Marhamat. Tezda, Bo'ldi. To'g'ri, tortishmadan olasizlar. Og'zimni ochmanglar mani. Kimi kimligini yaxshi Solarni bilaman. ko'tiga siqtirib beradi. Undan ko'ra ammo yurganing yaxshi jalab ko'tingga E, siqtirib hozir yurgan. mana shu shunaqa zaparlaringni ko'rsataman, onangni amiga kirasan, ko'tingni qis. Ko'tingni qis, onangni amiga kirasan. Am san нахуй, am, bitch нахуй. Marhamat. Konchini Marhamat. gripini qisib turgan Jangi bitch jangi нахуй. marhamat qilib, qo'shilib marhamat qilib. Hamma biladi bitchligingni нахуй. Mashinalarda qisib 300 yurasan. dollarlik amiga Am, hamma biladi, to'xta. konchini Любой стоп. Любой mani atrofimdagi tanish Konchini bitch. Kim desam ham O'zining boshini yeyish qilib. Voy, Afo, bala. bittasi qochish qildi mana. U zo'r chiqish qildi. O'ta yomon. Bu zo'r chiqish qildi, u qochish qildi. Man Bu zo'r qildi, u qochish Man qildi. hech kim bilan urushmayman. Просто navbatga kelib olib manga bu yo'q bitsa qilyapti-da. Man uni bilaman, bila bo'ladi 300 dollarga turadi. 300 dollar ходка si. 300 dollar. Man kimi kimligini yaxshi bilaman. Hamma Hamma kasa layk, hamma kasa layk, жалоба равад, balkon. Qo'yinglar, man 300 просто dollar bu bolani o'tkazsa, ko'tini ochib yomonga Bela gela, chiqarmayman-da. bela gelash nima u? Bela gelash nima u? Bela gelash. Ko'tiga Bela gel gelash. quydirib, ana reklamalarda chiqadi-yu, mana man ko'timga qildirdim, gel qildirdim, mana filler qildirdim. Gila gilash, gila gilash o'yinga tushdi xoncho. Gila gilash. Diskoteka. Endi o'chirdimi? Gila gilash. Ha, shuni Man Sevinch bilan o'zi gaplashmayman. Alloh o'zi kechirsin, birov Sevitamiz. aybini ochganim uchun Alloh o'zi kechirsin. Просто menga kelyapti-da hozir. Mani sandan ko'ra pulim дохуя deyapti-da, to'g'risi. Mayli puli ko'p bo'lsa ham, endi ходка si 300 dollarlik am bo'lgandan keyin endi kuniga bir 10 tasiga siktirsa ham, yo 5 tasiga deylik, 300 ni ko'paytiramiz 5 ga, 1,5 ming yo 1800 bo'ladimi? Man halol topaman. Man harom aralashtirmayman hech qachon yurishimga. Man ochiq-sochiq kiyganim bilan harom hech qachon aralashtirmayman. San hal, san halolsan, san san pokizaxonsan, san pokizaxon jonlaring omon. E, честно gapir, Sunnat u bu joyda ko'rganmisan? Bundoq честно gapir. Hazil hazil bilan. Man ko'rish qilgan bo'lsam, bir marta seni Samarqandga klubga ko'rish qildim. Shu yerda salom alik qilish qildim, tamom. Samarqandda klubda nima qilib turgan ekan bu? Reklamaga boruvdim. Ha, u reklamaga bo'lish qilgan. Lekin beka urushdilaring-da. Man Lekin o'zi u bilan urishdilar. gaplashmasdim, aziz. Man o'zi u bilan gaplashmasdim. U o'zi Lekin u bilan urushdi, gaplashmasdim. O'zidan o'zi hozir men bilan salom alik qildi. Man seni Instagramda ko'tarib beramanmish. U kim u? U man undaqa ko'tarilganimdan ko'ra ko'tarilmaganim yaxshi. Hozir ham mani auditoriyam yaxshi. Instagramda mani kuzatuvchilarim. Ani нижний бельё larni, такой lifchiklarni Sizlar reklama qilib, sekin jalab o'tirish- reklama bo'lganida Nega? man o'zimni ha Nega to'xtash? Nega gap yo'q. Shu sekegramga o'tirish qilasan. Biron so'm доход bormi? Доход bormi? Nakun. Bek aka bor. Nakun nol ham. Sekigram. So'radi ekan, nakun. 8 grammda hech bola yo'q, pul yo'q 8 grammda. 8 grammda pul nes. Ha, nima uchun bular o'tirish qiladi u yerga? Mani 8 grammda nomimdan O'zbekistonda dahsiyga kishi ochish qiladi. Mani nomimdan Mashhur bo'ladi dahsiyga xolos, kishi ochish mashhur qiladi. qilib beradi 8 gramm. Mashhur qilib beradi xolos 8 gramm. O'zbekiston Yo'q, tanitib atak beradi. aziz, uni ham foyda joylari bor. Men bilmadim. Lekin nega ana shu Telegramga mani nomimdan дохуя kishi ochish qilgan, lekin просмотр i дохуя, gap yo'q, bazara nol. Nonini topib chiqsin, lekin пиздец, любой kishi mandan xafa bo'lish qiladi. Telegramga menga подписка подписка o manga yo'q uni, uni faqat bo'lish qilmayman. Shu TikTokga kirish qilgan, TikTokdan dovdasini haydash qilaman. Tamom. Bile 43 ta gul nimaga berdi? 43 ta gul beringlar, bizdan nechta gul chiqadi 1,5 mingta odamdan. Yo'q, ani sevinchgani menga tashlayotganini deb. Ayetdi! Sani ko'tarib beraymi, sani o'qib beraymi? Ey, bangi Deydi. bangi. Kim u? Men uni yaxshi taniyman-da, kimligini. 43 ta o'talamizmi 43 tadan? Nol nolyak abu, abu tunemi nol nolyak abu. Abu tunemi jo'ra. 43 tadan o'talamizmi aka? 43 tadan. Mana besh kun abu. Abu, 43 ta. Gul, gul, gul. Mana Voy, dani bile, dunima voy, o'rtoqdan bile. bagabdaysan Voy, video bile. запись kun. Красавчик. Dani dunima o'rtoqdan bagabdaysan, dani dunima o'rtoq, dani dunima o'rtoqdan bagabdaysan video запись kun abu. Man chi tuba ku gandagi kadi bo'sham. Tu man ba просто lapcha patofti fil patofti man tuya haqqat ba haqorat duagi. Dani dunima o'rtoqdan bagabdaysan bo'li nerv ba haqorat duagi. Mana baxsh. Hamma layk bossin, mana bitta paxta Xudoyim bozor taolo boshlandi. baxshandi. Mana baxsh. Voy Xudoyim mana baxsh. Dunyo bo'sh. Alkash nima deyapti? Bu ichib oldi bu bilan. Ey, Ali bana Ali Ali Banatni chaqir, she'r uraman dedi. Ha u urush qiladi, kusiga sikaman urush qilmasin. Man bugun bitta she'r, bitta Qachon? TikTokni olishim kerak. Bugun boshqasini topish keyin kerakda san Qachon? kusni bilan. Bu kusni sikasanmi san? Bu kusni nima kerak? Bu xayru barakani ekranchani xayru barakani bu o'chirish qiladi. Ba xudo xayru barakamni o'chirish qiladi bu. Man kunjalaxonani borku, man kunjalaxonani borku 50 sholdir bilan yuvish qildim kunte. Kunjalaxonamni 50 sholdir bilan yuvish qildim. Mana shu soska bilan tenglashamanmi endi men o'rtoqlar? Mana shu soska bilan. Buni qara. Ya, buni qara. Ha, buni qara. Ana buni qara. Anu yonidagi bola ham yuraverar ekan, ey. Mana shu bola qo'shib bo'ladi, bular bo'ladi. Mana shu bola qo'shib beradi. Kosmositore, kosmositore, kino kosmositore, kosmositore. Hey, hey Nigin! Inja kusbozor nakun bilan, inja kerami kusbozor kaysimi? Azatda azatga bozi ku. Inja kusbozor qilma. O'rtoqlar, hamma like bosing. Kusbozor qilish qilma. Kusbozor qilma bu yerni. Bu yer sanga rinig emas. Qani bu yerga dovud askangni mana bu meni auditoriyam sani mana bu dovud askangni eshit qilmaydi. Ey, o'chir. Sen single bu mana. Mana o'chirish deyish. Mana o'chirish deyish. Давай, men shundan keyin o'chiraman o'rtoqlar. Ha mana ketdi. Kechroq o'ynayman, kechroq ochaman. Hop, yaxshi o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Yaxshi yomon gapirgan bo'lsa xafa bo'lmanglar. Hop, aziz, hop, o'taman. Davay davay. Davay boqar bo'l kunjalaxonadan, yemxonadan boqar bo'l. Eningni ami. Asra qil. Asra qil. Kunjalaxona bilan yemxonani asra O'rtoqlar, qil. hammanglarni yaxshi ko'raman, podpischiklarim. Sizlarni hammanglarni hurmat qilaman. Yaxshi yomon gapirgan bo'lsam mendan rozi bo'linglar, iltimos. 23:00 da battle ochaman, bitta turnirim bor. Bo'pti. Turnirim bor qanaqa. Siktir et turnirini. Aziz, nima eshitgin? Hamma manga podpiskani bosish qilsin, men bitta efirimni o'chirish qilaman, yoqim yonish qilaman. Manga qizilcha kelish qil. Давай. Hamma manga podpiskani bosish qilsin, hozir 1-2 ga efirni ochish qilaman. Давай. Hamma Давай, menga podpiskani o'tvoylar hamma. Kim bor endi bizni digi-digi o'ynagani? Ha? Ha, tez turinglar. Mana, mana Sevinch. Sevinch ekan. Ha, mana o'zi. O, mana. Mana marhamat. Mana marhamat kunim Sevinch. Podpiska qilib qo'y Sevinch. Sevinch podpiskaya bosish qilay. Anu Podpiskaya pizis bosish. yomonladi seni Sevinch, anu Nigina pizis yomonladi. Dame. Damshini Aziz Kunte. San manga podpiskani bosish qildingmi Sevinchjon? Senga Ay, qo'taqirdi yemxonangga qilamiz, o'laydi. sen uylangan bo'lsang. Yemxonangga Shu bu alkash. Mana u yemxona, yemxona deyapti, Alibana turibdi, maytda. Yemxona, yemxona deyaverma. Alibana turibdimi? Yemxona deyapsan. Sevinch. Gapir. Ovozi yo'q-u. Og'iz ochni bechora. E, qara. E, alini. E, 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 ne bu? Ha, eshitilyaptimi endi? O, Ha, o. O, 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 ha. Bizni bitta joydamiz, ovozimiz qaytib bormasin bir-birimizga deb o'chirib o'ta qo'ydik-da. yomon. Sen ag'dan bor, Toshkentga men bag'dan boraman. Sevinch bilan men bitta rasmga tushib kelmasam bo'lmaydi. Mana shu mana bitta rasmga tushib kelish kerak. Qani Sevinch va Alibanat bittadan she'r urib bersin, yo'lga chiqaylik, ha? Ey boy! Ey boy! Urush qilasanmi yo'qmi? Ey? Yo'lga chiqish qilaymi? Gel. Urush qilamiz. Kim bilan qilish kerak urush? Urush qilasanmi? Yo'lga chiqish Javobini bilan ishlarimni qilay. Urush qilasan. Bilan urush urush deydi. Sevinch, ey, kechadan beri shetdamisan? Kechadan beri shetdamisan? Yo'q, ey, kecha mana shu kiyimimdamidim. Kiyimingga ahamiyat bermabmiz-u biz kecha. Ha, yo'q, biz kecha tarqaldik, Alimardon akalar bilan o'tirdik. Keyin tarqal bo'ldik. Hozir endi keldim. Haligi dugon endi haligi siningni men yoqtiraman, tali sinim deding-ku. Zo'r narsa-da, ko'z tegmasin. Zo'r narsa. Hayotda ham chiroylimi, xunukmi? Bilmadim. Lekin figurachalari cho'tki kapaligini uchirib yuborgim kelyapti. Ko'krakda kapaligi bor-u. U nakleyka-ku. Nakleykanmi? Mana qara, mana eshit qilishini. Shirin. Shirin, Shirinmi? Shirinmi? Sevinch. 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 Faqat to'g'risini aytish qil, men faqat bitta gapirish qilaman-da. Shu bizga hamma yemxona bitta yemxona, men hammasi har xil emas. Hammasi Nima dedi? Har xil. Kimikidir katta, kimikidir kichkina. Quli-qulisi ham bormi? Quli-quli. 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 Bor, bor. Quli-quli. Quli-quli bor. Quli-quli. Nimaga quli-quli, quli-quliga qiziqasanmi? Quli-qulisini o'ynaysanmi? Hamburger bilan tortish qilaman. Shu hamburger bilan tortish qilaman-da men. Pisa gupsa bilan. Pisa gupsa bor-ku hamburger. Eshitdingizmi? Yo'q, hammaniki har xil quli-qulisi ham. Ha, ha. Ochib ko'ring, har bitta ko'rsangiz ko'zda bundoq qarang. Lekin Sevinch o'ziga yaxshi qarar ekan. Men eshitdim, Sevinch yaxshi qarar ekan o'ziga. Sevinchni quli-qulisi yo'q ekan. O'ta yomon. Quli-qulisi yo'q ekan Sevinchda. Quli-qulisi yo'q. Qayerdan eshitdingiz, Azizjon? Quli-qulim ham, quli-qulim yo'qmi? Endi yaxshi narsa ekan deyishdida seni. Jumada chollar aytdiki, o'ziga yaxshi qaraydi ekan bu qiz deyishdi. Pokiza ekan, har xil hidlar yo'q ekan. Ichish qilyapsanmi? Ichish qilyapsanmi yo'qmi? Yutish qilyapman. Ichish qilyapsanmi yo'qmi? Naliva tashkili. Naliva, naliva tashkili. Ichish qilib, Hali boshlanmadi. Ha, dagi. Ha, ol, ha, ol 50 ta. 25 ta davay. 25 ta bos. Nima 25 ta bosaylik? Chivasash. Chivasash bos. Chivasash? Ich deyapti. Bormi? Bormi ichkilik? Ha, bor, men ichmayman, qornim och. Ye. Qornim och meni. Ovqat yeb oling. O bu sag'irxonani kattiga sizga sag'irxonaga hech nima yo'q. Ustalning ustiga. O sag'irxonaga nima? Kimga? Bu sag'irxonaga biror koshonanga biror narsa bormi? Koshonangda? Tarjima qilib oling, Aziz aka. O'tirgan joyingda stolda hech narsa yo'qmi, yedaxon deyapti. Yo'q, meni yetimxonam emas bu. Bu mehmonman, mehmon. Mehmon, otingdan ulug'. Aziz Getagoma, getagom. Men o'shaning uchun sevaman. Sen qo'tag'im, buni qiyshiq. Sen buni seryoz ishlarga aralashma. Kunte, kunte.